Boshlaylik. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatda bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga, kattadan olgan, qo'shinim yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab-quvvatla doim. Bu g'animga musallat nima ketasalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin tir. Biz bandamiz, ojiz bandamiz, borku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netar? Ko'k osmoni, oila, vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Taratar san'atda hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatda bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Молодец! Молодцы! Qo'shishyapti. Xo'sh, bolajonlar, yoqdimi sizlarga bayram? Avvalroq. Yoqdi. Yana qanaqa qo'shiq bilasiz? Yana nimani aytasiz? Qani, o'zingizni eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingizni qo'yingchi, qani bir eshitamiz. Shoshilmasdan bemalol. Bu qanaqa qo'shiq? Mayli. Hammasini bilasizmi? Bo'ldi. Balandroq ayting, faqat kolonkadan balandroq. Xon parishon, alamdan yuraging kesilyaptimi? Go'yoki dunyoda birgina sening omadsiz tunlaring cho'zilyaptimi? Ichingda unum yo'q, uyingda tinchlik, ro'zg'orni g'arobligi sezilyaptimi? Bu ham yetmagandek og'ir kuningda eng yaqin do'stlaring yuz buryaptimi? Siqilma, mehmondir tanangda bu jon ham, ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. Izlasang topilar har mushkulga iloj, gar zamonga boqmasang boqmas zamon ham. Sondalam, dondalam, dumdalam, dumdalam, bizdan ham zo'rdan ham qolar bu dunyo. Kamdan ham, ko'pdan ham, kengdan ham, tordan ham, yo'qdan ham, bordan ham qidirma xato. Kundan ham, tundan ham, tongdan ham, shomdan ham, oydan ham, yildan ham nolima aslo. Birodan, qazodan, dardi bedavo, huzursiz xatodan asrasin Xudo. Olib turinglar. Davani olib turing. O'ylanib o'tirma, undan ko'ra sinovni bergandan chorasin so'ra. To'xtama toki yurak uryaptimi? Siqilma, mehmon bir tanangda bu jon ham ko'p uchrar yo'lingda yaxshi-yu yomon ham. Izlasang topilar har mushkulga iloj. Gar zamonga boqmasang, boqmas zamon ham. Sendan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, bizdan ham, zo'rdan ham qolar bu dunyo. Kamdan ham, ko'pdan ham, kengdan ham, tordan ham, yo'qdan ham, bordan ham qidirma xato. Kundan ham, tundan ham, tongdan ham, shomdan ham, oydan ham, yildan ham nolimas Balodan, qazodan, dardi bedodan, huzursiz xatodan asrasin Xudo. Siqilma, ishlaring yurishmasa ham, do'stlaring yoningda turishmasa ham, kecha har so'zingga mushtoq kimsalar hatto qo'l uzatib ko'rishmasa ham, siqilma, hali zo'r kunlar keladi, yo'qotganlaringning o'rni to'ladi. Buguncha boriga shukur qil, shunda ertangi kun sening kuning bo'ladi. Xo'sh, yoddan olganda bu yigit xotir hofiz bo'lib ketadi degan niyatda biza. Shu niyatlarni biz bola joyga tilaymiz, to'g'rimi? Молодец, Bakiga. Ukam yoqdimi? Nima Qatnasha kerak edi, qatnaysanmi? Qatnashasanmi? Ashulaga? Qaysi domdan Mamitami? Hozir ko'ramiz. Bir do'stim bor. Yo'q, qaysi domda turasan? Bormi bu programmani? Qaysi domda? Ha, sizgimi? Voy, sizgimi? Biladi. Ana o'tganlardan yetdim. Yo, men aytdim. Bilan yo o'g'illar navara. Молодец. Qatnasha kerak deyman. Bo'ldi, charchab ketdim. Qaysi domda seniki? 17 nechida? 17. 29. Hozir men bilan bittasi aytolsin.